Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Yana bir kunni tinchlik, xotirjamlikda o'tkazganimizga shukr. Bugun sizlarga namoyish qilmoqchi bo'lgan voqeamiz oramizdagi insonlarning taqdiri. Ehtimol tomosha qilib bo'lgach, palon tanishimga o'xshar ekan yoki menda ham shunday vaziyat bo'lgan dersiz yoki shunaqasi ham bo'lar ekanmi deb o'ylab qolasiz. Nima bo'lganda ham to'g'ri xulosa chiqara olsangiz, biz maqsadimizga yetgan bo'lamiz. Qani dadasi? Ukalarim qayerda? Ukalaringiz shifokor bilan gaplashyapti dadasi. Ovqat ichib oling, ozgina qoldi, bo'ling. Siz hech ham xavotir bo'lmang, xudo xolasa tuzalib ketasiz, ko'rmaganday bo'lib ketasiz dadasi. Yo'q, yemayman. Onasi tuzalib ketarmikanman? Nega unaqa deysiz, a? Tuzalib ketasiz, hali ko'rmaganday bo'lib ketasiz dadasi. Faqat ovqatda iching kuch bo'ladi, xo'p? Yo'q, yemayman, iltimos. Zo'rlama. Ha, undan ko'ra ukalarimga qarachi kelyaptimikan. Xo'p. Hozir qarab kelaman. Xullas, tahlil javoblari chiqdi. Ikkingiz ham to'g'ri kelasiz. Ya'ni bu nima degani shunda? Bu degani, ikkalangiz ham akangizga buyragingizni berishingiz mumkin bo'ladi. Hazillashyapsizmi? Bu akamni bilmadim-ku, lekin men hali buyragimni beraman deganim yo'q. Tushunmadim. Nega unda tahlil topshirdingiz? O'zingizlar topshirish kerak deganingizga topshirdim. O'zi yaqinda uylanganman. Hali yoshman, uning ustiga farzandli bo'lmasa o'lib ketishni xohlamayman. Ana akam topshirsinlar. Siz ham shunday fikrdamisiz? Tushunarli. Endi gap bunday. Mana bu akangizning so'nggi tahlil javoblari. Kasallik oxirgi bosqichda. Har bir soniya uni hayotda olib qolishiga bir imkon degani. Vaqtimiz juda ham kam. Tezroq o'ylab ko'rib javobini aytinglar yoki boshqa yaqin qarindoshlarni surishtirib ko'ringlar. Bilasizmi? O'zi meni yuragim kasal. Ana Akrom bera qolsa, u soppa-soq. Nima deganingiz bu? Sizga yura emas, buyura berish kerak deyapti. Sizlarni tushundim, tushundim. Tashqariga chiqib bir qarorga kelarsizlar. Meni boshqa ishlarim bor edi, marhamat. O'zingizlar topshirish kerak deganingizga topshirdim. Meni yuragim kasal. Ana Akrom bera qolsa, u soppa-soq. Sizga yura emas, buyura berish kerak deyapti. Hazillashyapsizmi? Bu akamni bilmadim-ku, lekin men hali buyragimni beraman deganim yo'q. Farzandli bo'lmasa o'lib ketishni xohlamayman. Zeynep, ko'rinishing yaxshi emas, o'rtoqjon. Ancha o'zingni oldirib qo'yibsan. Bu eringa bir kun ukalari qarab tursa bo'lmaydimi? Sen ham uyga borib dam olib kelardim. Bu turishda o'zingdan bir dard tortib olasan-ku. Omina, menga pul kerak o'rtoqjon. Tezda pul topmasam hech ham bo'lmaydi. Asqar akam kundan kunga so'lib boryapti. Tezroq pul topishim kerak. Qancha kerak ekan o'zi? 35 ming dollar. Agar 35 ming dollar topsam, Hindistonga borib operatsiya qildiraman. Menga qara. Iltimos. Yordam bergin, shu pulni topishga yordam bergin. O'rtoqjon, bo'lsa jonim bilan, lekin menda buncha pul yo'q. Menga qara. Esingdami? 1,5 yil oldin mahallangda bir beva ayolning uyi yonib ketgandi. Yordam berdik deganding, eslaysanmi? Ha, esimda. Iltimos, menga ham yordam bergin.
Haligi, bloger tanışlarım var. Yani başka tanışlarım var. Oşalar gibi müracaat kıyandım. Esinde mi pul yığı bergendim. Ben geyim şunu kılıp pul yığı bergen iltimas. Halkını aldı geçirsem ben mayla. Şimdi kolumdan kıyayınca ilacım yok. Pul tapışım kere ortağcan. Mayla müracaat kılıp çık desen hem çıkamam. İltimas fakat pul tapış kere yardım bergen. Zeba, doğru. Bloger tanışlarım var. Lekin hazır ki hala dinde namadır değişim kıyayın. İltimas. İltimas, ahvolimni ko'ryapsan-ku. Xo'p, yaxshi. Bugun ham gaplashib ko'raman. Sen menga erining kasallik varaqasi, tahlillari, keyin erining rasmlarini ham bergan, xo'p? Internetga rasmlarni qo'ysak, ikkalari janjal qilmaydimi ishqilib? Nega janjal qilsin? O'zlari yordam berishmagandan keyin nega janjal qilsin? Mayli, xotiraman. Bir yo'lni o'ylab toparmiz. Xudo xolasa. Toba, yo toba. Kelin oyimi internetda tarqab ketgan videolarni ko'rib, erim bilan qaynonam oldida yerga yorilmadi, yerga kirib ketmadim. Yana uyalmasdan ko'z yosh qilib chiqqanlarini-chi? Ey, nimasini aytasan? Men ham hatto ko'chaga ham chiqa olmay qoldim. Ko'chada kimdir ko'rib qolsa, anu operatsiyaga yetadigan pul yig'ilib qoldimi deb so'rayapti. Rostdan-mi? Aka, gadoyga o'xshamasdan agar rostdan shu pul yig'ilgan bo'lsa, borib reklamani oldirib tashaylik. Bu ishimiz hal. Ha, oz borganing bilan nima qila olasiz? Kinaymi bilasizlar? Bilganlardan qolmaysizlar. Undan keyin operatsiyaga yetadigan pul yig'ilmagan bo'lsa, sizlar berasizlarmi desalar, nima qilamiz? Nimaga berishimiz kerak ekan? Bermaymiz, yo'q deymiz. Unda nima qilamiz? Shu 3 kun ichida sharmanda bo'lib ketdik. Ha, unda nima qildingizlar? Ha? Keyin bilasizlar deganman. Bilganlardan qolmaysizlar. Keyin oxirgi marta gaplashganimda nima dedilar bilasizlar? Agar sizlarning o'rningizda bo'lganimda jigarim uchun hatto jonimni ham berardim dedilar. Ish qilib, ana u doktor aytib qo'ymaganmikan? Yo'q. Aytib qo'ymaydi. Unga tayinlaganman. Agar akamga bir og'iz g'ing desang, sudga beraman deb kelganman. Tamomda, yaxshi. Tushunarli. Kim o'ylabdi deysan? O'sha ablaqlarni pulni olib bizani aldab ketadi. Yetmaganiga chet elga borib, bitta katta klinikani oldida video olishibdi. Mana, sizlar qilgan ehsonlar o'z egasiga yetib keldi deb. Mashinniklar. O'shalarga ishongan o'zim ahmoqman. O'z jigarlariki. Ko'zimga tik qarab aldashganlari chog'ida. Yetiyot begonalarini bu qilgani nima? Hech narsa emas. Ukalari. Xo'jayinimni asrab qolsa bo'lardi. Bizda bir emas, ikkita imkon bor edi, bilasanmi, Omina? Ikkita imkon bor edi. Zeb, o'zingni bos. Allohning irodasi ekan. Erikni nasibasi shu kungacha ekan. Allohga isyon qilishga haqqimiz yo'q. Bizda imkon bor edi. Imkon bor edi, tushunyapsanmi? Imkon bor edi, Omina, imkon bor edi. Jamol aka. Endi bu hovli nima bo'ladi? Mana shundoq katta hovlida asqaraganmi xotinlari? O'zlari turmasalar kerak. Uy dadam nomlardi. To'g'ri. Dadam rahmatli bu holda hammalar haqqinglar bor deganlar. Men ham shuni aytaman-da. Kattagina hovli, uning ustiga yo'l yuzida joylashgan. O'zingizlar yaxshi bilasizlar. Tadbirkorlar bunaqa hovlilarni qo'ylab o'tiradi. Nima demoqchisiz endi? Ha, endi men aytmoqchimanki, bu uyda hammaning ulushi bor. Buni sotib olasizlar bo'ladi. Endi kelin oyimga
ko'rib turibsizlar, uy kattalik qiladi-da. Menga qarang-ki, yo'q. Bu uy muammolarini o'ylash sizga qolgan yo'q. Hay endi xotinim shu oilani a'zosi bo'lgandan keyin gapiraman-da. Mayli. O'zingizlar bilasizlar. Men o'z fikrimni aytdim-da. Kelinoyi, mana akamni 40larini ham o'tkazib oldik. Endi sizga bir gapni aytishimiz kerak. Eshitaman. O'zingiz bilasiz. Bu qo'li dadamning nomlari deydi. Shu ye nomimga rasmiylashtirib sotuvga qo'ymoqchimiz. Nega? Kenay, siz xavotir olmang. Pul mana shu 4 kishi o'rtasida teng bo'linadi. Shunaqa. O'zingizga ajratilgan pulga kichikroq bir uy olib yashasangiz ham bo'ladi. Kelinoyi, endi qarshi bo'lmasangiz kerak. Hayhotda hovlida bitta o'z yashamaysiz-ku. Noila, bu nima degani? Nimaga qarshi bo'ladilar keni? Axir dadamizdan qolgan uy bo'lsa, ustiga akam hayot bo'lganlarida ham o'zlari teng bo'lib bergan bo'lardilar. Shunaqa emasmi-kene? Shunaqa. Men qarshi emasman. Hozir hujjatlarni olib chiqaman. Xudoga shukr. Janjal to'polon qilib qo'yaylarmi deb qo'rqib ketgandim. Ey, nimasiga janjal qiladi? Eridan qolgan meros talashayotganimiz yo'q-ku. Otamiz qurgan hovli. To'g'ri. Yagona suyangan insonim siz edingiz. Onajonim. Bu beshafqat dunyoda siz ham meni yolg'iz qo'yib ketdingiz. Sizni shu qadar sog'indimki. Yotgan yeringiz jannat bo'lsin. Xola, yo'qlab kelganingizga rahmat. Xursand bo'ldim. Opam hayot bilardi. Tez-tez kelib turardim. Joylar jannatda bo'lsin. Ilohim aytganingiz kelsin. Har gal kelganingizda oyim qo'ng'iroq qilib aytardilar xola. Qanday inson edilar. Endi rohat ko'raman deganlarda. Nimasini aytasiz xola? Nimasini aytasiz? Hozir ham hovlini har bir burchagida onamni ko'raman. Nazarimda bizni kuzatib turgandek. Ilohim, yotgan yerlari nurga to'lsin. Aytganingiz kelsin, xolajon. Endi nima qilmoqsan? Bolalaringni qanday eplaysan? 3-4 kun oldin mahalla raisiga ish so'rab chiqdim, xola. Yaqindagina ko'cha boshida nonvoyxona ochilgan ekan. O'shanga sotuvchi kerak ekan. Shuni gaplashib chiqdim. Ertaga xudo xolasa Guzar boshdagi nonvoyxona bor-ku? O'shanga non sotgani ishga chiqaman. Bolalaringchi, ular hali yosh bo'lsa, ularni kimga tashlaysan? Nima qilay, xola? Qizimni bog'chaga gaplashdim. O'g'limni esa maktab yoshiga yaqinlashib qolganligi uchun yoshi olmaymiz deyishdi. Endi o'zim bilan amallab birga olib borib kelib yuraman, xola, yonimda yuradi. Qiynalsam ham ilojim qancha? Uyim yaqin bo'lganida bolalarini o'zim olib qarab turardim. Rahmat xola. Shunchalik hol so'rab qarab yuribsiz-u, boringizga shukr.
qiynalmasam kerak. Endi katta bo'lib qolishdi-yu bolalar. Bir amallayman xola. Nonlar bor, nonlar bor, keling. Ikkita sizga. Mana. Mana. Osh bo'lsin. Xo'p, rahmat. Sog' bo'ling. Ha. Ha. Menga qara. Nima qilyapsan? Ha? Nima qilyapsan deyapman senga? Non sotyapman? Yo'g'e, qarang-a, siz non sotyapsizmi? Ha? Qanaqa qonun qoidasi borligini bilasizmi? Ha? O kelgan kuning aytganman senga. Esingizda bormi? Nima deganman? Hamma navbati bilan, navbati bilan, navbati bilan sotadi dedi. Deganmanmi? Deganman, deganman. Men bilan hazillashma. Opa, hazillashma. Odamlar o'zi kelyapti. Mana shu bozorda eng kattasi o'zim bo'laman. Men bo'laman. Menman. Menga qara. Jahlimi chiqasang, shunday ushaymanda tovonim bilan ezib tashlayman. Ezib tashlayman naqd, aytib qo'y. Menga qara. Opa, opa, apalama menga. Opa, qarang, hamma. Opalama, ochir ovozingni. Opa, iltimos. Norasida bolalarni, balog'at yoshiga yetmagan bolalarni savdoga olib chiqdi deb, bozorning kattasiga katta qilib yozib beraman. Uchiraman bu yerdan seni, uchiraman. Endi siz ham sotasiz, men ham sotaman, opa. Biri sizdan, biri sotmaysan. Yurtidan, bu yerda qorayni ko'rmayman. Shundaymi? Xo'p. Xo'p, opa. Ol yig'ishtir. Xo'p. Bu yerdagilar hammasi tirikchilik qilyapti, bola chaqasini boqyapti. Navbat bilan turib sotish kerak. Navbat bilan. Insof qilish kerak. Shunaqa gaplar, Amina. O'rtoqjon. Odamligi nima bo'lgan? Mehr oqibat yo'qolib boryapti. 3-4 sim pulladim. Bir-birini o'ldirib yuborishga ham tayyor. Hech ham bunaqa holatga tushmagandim. To'g'risi juda ham qo'rqdim. Endi yana ish qidirishim kerak, o'rtog'im. Menga qara. O'zing birorta tikotexiga ishga kirsang-chi. Surishtirdim, lekin hammasi malakangiz qanaqa deb so'radi. Tajribangiz bormi dedi. Bizga malakali tikuvchilar kerak dedi. Ha. Bu gapingda ham jon bor. O'zi ishingni anchadan beri tashab qo'ygansan. A, tikuv mashinalaring qayerda? U hamma narsa bor ekan. Aka, u tikuv mashinalari qayerda? Assalomu alaykum. Voy mana. Mana dadasi. Voy voy. Dadasi chiroyligini qarang, qaysi birini tanlasam? Bilmayman, o'zingga qara. Qaysi yoqsa o'shani tanla. Olib beraman. Rahmat sizga dadasi. Uyda o'tirib zerikib ketgandim. Endi tikish tikib zo'r tikuvchi bo'lib ketsam-a? Oo. Albatta, endi o'zing necha kundan beri aytasan-u. Uyda zerikib ketyapman, yaxshi ko'rgan ishim bilan shug'ullanay deyapsan. Shu bugun o'ylab qarasam, shu xotinim xursand qilay degandim-da. Rahmat dadasi. Mayli, tanlang, qaysi biri? Lekinchi faqat 2ta olaman, maylimi? 2ta nima qilasan? Dadasi, bu boshqa vazifani bajaradi. Narida turgani boshqa vazifani bajaradi. Ikkalasi ham kerak ko'ylak tikish uchun. Mayli, oling. Dadasi qimmat emasmi? Puliga nima ishing bor, xotinjon? Eng muhim sen xursand bo'lsang bo'lgani. Yana boshqa narsalar ham so'rasam, olib berasizmi? Olib beraman. Rahmat. O'shanda shunaqangi ham xursand bo'lgandim. Qo'ni-qo'shnilarga kiyimlar tikib berardim. Anchagina mijozlarim ham ko'paygandi. Bilaman, o'rtoqjon. Rosa qo'ling gulti ko'chdi. Keyin xo'jayinimning kasalliklarini bilgach, tikishni ham tashladim. Bir kuni dorilarga pul kerak bo'lib qoldi. Keyin hammasini sotdim. Tushunarli. Menga qara. Oldi sotishlar bilan shug'ullanib ko'rsang-chi, har holda foyda qoladi. Ushtorsin deyman-da. Nima olib sotaman? Keyin qo'limdan kelarmikin? Qara, meni bir qo'shnim bor. O'zi uyda o'tirib, Turkiyadan kiyimlarni olib kelib sotadi. Anchagina mijoz yig'ib olgan. A ba'zilar undan olib ketib sotadi. Voy, qo'lida pul o'ynaydi. Yo'q, to'g'ri-ku, lekin men ularni qayerda sotaman? Voy, qayerda bo'lardi? Atrofingda shuncha qo'shnilaring bor, ayollar bor. A keyin qizingni bog'chaga borasan. A bolalarni onalari keladi. Ularga sotasan. Sekin-sekin xaridor yig'asan. O'zingga mijoz bo'lib qolishadi. Qolaversa, hozir internet ham ancha rivojlangan. Internetda o'tirib ham
uydan yetkazib berish xizmati qilib qo'ysang, tovarlaringni sotib yuraverasan. Eplasa bo'lar ekan. Bo'lmasam-chi, qo'shning bilan bir gaplashib ko'rchi. Mayli. Bugun ham gaplashaman. Rahmat. Ey xudoyim. Endi nima qilaman? Endi nima qilsam ekan? U xaltani ichida qancha narsa bor edi-ya? Uf. Amina. Amina. Ola qol, ola. Ola qol, Amina. Alo. Alo, Amina, yaxshimisan? Ha, senmi? Tinchlikmi? Menga qara, gaplasha olasanmi? Amina, Ziyodaning mollarini bir qismini o'g'irlatib qo'ydim. Tushunmadim, qanaqasiga? Qayerda o'g'irlatding? Bekatda bir ayol turgan ekan. Magazinga kirib chiqmoqchi bo'ldim. Keyin shu ayoldan iltimos qildim. Iltimos, shu narsalarga qarab turing, magazindan suv olib chiqay dedim. Xo'p dedi. Ishonib kirib ketdim. Magazindan chiqib qarasam, ayol ham yo'q. Narsalar ham yo'q. Voziyaga buncha soatda bo'lmasang, o'rtajon. Amina, endi u narsalarni pulni qanday to'layman? Qancha pullik mollarida o'zi? 300 dollarlik. Ishdan chiqib oldingki kiraman. Biror yo'lni o'ylab toparmiz. Tezroq kelgin, xo'p. Bo'pti, kutaman. Ey xudoyim. Shunaqa ham ahmoq bo'lamanmi? Hammaga ishonib ketadigan. Yaratgan ekam. Yana qancha sinovlaring bor. Savdogar ayoldan ham ozgina qarzim qoldi. Yaxshi ham Amina bor ekan. Qarzni yarmini to'lab yubordi. Endi qolganini ham yig'ib bir amallab to'lab olsam. Baxtimga maktabdan ish topildi. Bo'lmasa nonga ham pulim qolmasdi. Lekin baribir yana qo'shimcha ish topishim kerak. Bu ishim yarim kunga xolos-ku. Qo'shimcha ish topmasam bo'lmaydi.
Palvon, ma. O. Ha, bizda ayollar ishlashadi. Lekin har bir ishxonani o'ziga yarasha qonun qoidasi bo'lgandek, bizda ham ishxonani qonun qoidasi bor. Ha, albatta. Haligi menga hozir pul juda ham zarur edi. Ishlashim shart. Demak, har kuni tushlikdan keyin kelib ishlamoqchisiz, shunaqami? Ha. Tushunarli. Ha, bu o'g'lim. Ishga o'g'limni olib kelsam, xalaqit qilmasa kerak. Haligi uyda qaraydigan odamim yo'q to'g'risi. Xavotir olmang, o'g'limni ziyoni tegmaydi. Yaxshi, sizga unda asosiy qoidalarimizni aytib o'tamiz. Qarang, bizning mijozlar asosiysi ayollar, injiq, qaysar. Haligi palonchi palonchining xotini deydi, o'zi juda yaxshi tushunasiz. Keyin bu yerda har bir mashinani o'ta ehtiyotkorlik bilan yuvishingiz kerak. Bizda tozalik va sifat birinchi o'rinda bo'ladi. Xo'p. Agarda biron-bir mashinaga shikast yetsa, qanaqadir ubi joylarni qirib olsangiz, hamma xarajatlarni o'zingiz to'laysiz. Tushundim. Unda tushungan bo'lsangiz, bizda ish haqi kunlik. Har bir mashinadan 30% olasiz. Ma'qulmi? Ma'qul. Hozir unda yigitlarga aytaman, sizga ishimiz bilan hammasini tanishtirishadi. Ha, rahmat. Dilshod. Dilshod, qaravor. Balo chiqdi-ku. Shunda urushqoq Lolani ko'ngliga yo'l topa oldi-ya. Birinchi kuni kelganida hech narsani epla olmaydi. 2 kunda qochib ketadi deb o'ylagandim. Mana bebinoydek ishlab yuribdi. Nega buziladi? Hoy bolam ey. Sopa! Akajon. Opa, mana suv choyla. Asabiylashmayin. Marhamat. Ya bu suvini o'zingiz ich. Qanaqa rahbarsan sen o'zi? A buni yosh balasi bor ekan. Yosh balasi bilan ishlashga nega ruxsat berasan bu yerda axir? Qiynalganman. Boquvchim yo'q, ish kerak degan uchun ishga olishga majbur bo'ldim. Iltimos sizdan. Milisa chaqirmang. Rahmingiz kelsin. 2 yosh go'dagim bor. Majburlikdan ishlayapman. Boquvchim yo'q. O'chir. Majburlikdan demay ket. Shunaqa ekan, kelib. Meni mashinamga bolangni o'tirizasanmi? Ahmoq xotin. U mashinani qancha turishini bilasanmi o'zi? A? Bilasanmi? Opa, jon opa, iltimos. Shu gap mana shu yerda qolsin. Zebi hamma pullarni to'laydi. Men kafil bo'laman. Albatta, albatta qilib beraman. Lekin faqat iltimos, ozgina vaqt beringlar. Ko'p ishlayman, yig'aman. Albatta qilib beraman. Mashinangizni hamma yog'ini to'g'rilatib beraman. Qanaqa qilib to'laysan? A, qanaqa qilib to'laysan? Bir umr ishlasang ham pulini to'la olmaysan. Bu mashina qancha turishini bilasanmi o'zi? Qayerdan ham keldim shu moykaga? Qayerdan ham keldim? Iltimos sizdan. Xizingiz tengi bo'lsam kerak. Bolalarimga rahmingiz kelsin. Milisa chaqirmanglar, iltimos. Akajon, mendan qaytmasa xudodan qaytsin. Farzandlarimga rahmingiz kelsin.
qalbingizdagi orzularingiz so'raganingizdan da ziyoda bo'lib qaytsin ilohim. Qalbingizga nur bo'lib qaytsin ilohim. Jon aka, iltimos meni tushuning. Haligi onamdan qolgan uy bor edi. Sotaman, shu uyni sotaman. Mendan qaytmasa Xudodan qaytsin. Qalbingizdagi orzularingiz so'raganingizdan da ziyoda bo'lib qaytsin ilohim. Qalbingizga nur bo'lib qaytsin ilohim. Dunyoni torligira. Yana bir kun kelib shu so'zlarni qayta eshitaman deb o'ylamagandim. Subayda ham xuddi shunday duo qilardi. U qanday ekan? Hozir u qayerda ekan? Necha yil bo'ldi ko'rmaganimga. Subayda. Bir ko'rishga o'ziga maftun qilgan. Sevdirgan Subayda. Alo. Assalomu alaykum Erkin aka. Telefon qilgan ekansiz. Va alaykum assalom. Menga anov moykachi ayol haqida to'liqroq ma'lumot kerak. Shunga telefon qilgandim senga. Asli qayerdan? Uni to'lig'uncha uy manzili, ota-onasi qayerdan ekanligini bilib bermanga tezda. Shef, yana topshiriq bormi? Yo'q. Shu ishni menga tezlashtirib ber. Xohlasangiz bulardan buketasi beraman. Bugunlaringizni ichman. Bugunlarmi? Kirishtirib qilib beraman. Olasizmi? Ha. Unda shu guldan 3 dona bering. Ushta. Akajon, kelinoyimga gullarim yoqadi. Olavering. Yo'q, bu kelinoyizga emas. Bugun ustozimning tug'ilgan kunlari edi. Shularga olyapman. Ustozingizga bo'lsa, hammasini oling. Qarang, qanaqa chiroyli buket. Mayli. Unda ko'proq bering. Muncha yaxshisiz, akajon. Mendan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Ustozingiz umrlari uzoq bo'lsin. Rahmat. So'raganingizdan ham ziyodasi bilan qaytsin. Yuzingizga nur, qalbingizga xotirjamlik bo'lib qaytsin. Eshitaman. Shef, aniqlashtirdim. Qiz yolg'iz yashar ekan. Onasi yaqinda olamdan o'tgan ekan. Hech kimi yo'q. Onasining ismi Zubayda. Otasi haqida ma'lumot top olmadim. Qizni o'zini eri yaqinda buyrak qurishidan o'lgan. O'zi ko'chada qolgan. Hozircha topganlarim shu. Yana topsam aloqaga chiqaman. Sog' bo'ling. Nahotki bu meni Subaydan bo'lsa. O'ldi dedim. Nega o'ladi? Nega? Nega? Asal qizim bog'chaga boryapsanmi? Nega bormayapsan? Hayvon chiqib bo'lim. Nimasalman? Xonaman. Uyni sotmoqchiman. Nega uyni sotasan? Keyin nima qilasan? Shunaqa bo'lib qoldi, xola, sotmasam ilojim yo'q. Xo'p, keyin nima qilasan, bolam? Thank you.
qizimi? Qachon sen ham xursand bo'lib yashaysan-a, bolam? Qo'limdan kelganda yordam berardim. Lekin xola, shunchalik xabar olib turibsiz-ku. Borisga shukr. Yaratganda karamki, o'zi bir kun yo'l ko'rsatadi. Lekin mana shu go'daklarimga rahmim keladi. Mayli, uyini sotma. Balkim qarz qovala qilarmiz. Onamdan qolgan tilalar bor. O'shani sotib beraman. Rahmat xola. Rahmat. Yo'pray. Bo'lishi mumkin emas. Qanaqasiga bunday bo'lishi mumkin? Qanaqasiga bunday bo'ladi? Iltimos, meni tashlab ketmang. Siz nima qilaman men, iltimos sizdan. Zubayda, men uchun agar qaytmasam otam meni o'q qilaman dedilar. Xorijdan qaytsalar bizni qabul qilarlar, katta to'y qilamiz deb o'ylagandim. Lekin xato o'ylabman. Biz nima qilamiz? Bolamizchi? Bola? Homiladorman. Balkim shuni aytarmiz, ha? Balkim ko'nishar. Bilmadim Zubayda. Lekin hozir ketishim kerak. Kel, unday qilamiz. Men borib ota-onamni ko'ndiraman. Xo'p, birga yashashimizni aytaman. Sen faqat meni kut, xo'p? Men qaytaman. Ota-onamni ko'ndirib qaytaman. Xo'p, xo'p Zubayda, hozir ketmasam bo'lmaydi. Iltimos qayting. Endi nima qilmoqchisiz? Aytasizmi? Bilmadim onasi. Bechora qiz yosh boshiga shuncha sinovlarni ko'ribdi. Hali ham ishongim kelmayapti. Qanaqasiga o'qisiz qizingiz bo'ladi? Nega shu paytgacha indamagansiz? Nega aytmagansiz? O'shanda yosh edim. Bu qizimizda onasi Zubayda ko'chada gul sotardi. Men bir ko'rishda yoqtirib qo'yganman. Lekin ota-onamga aytmasdan unga uylandim. Ular xorijdan qaytishgandan so'ng Zubaydani qabul qilishmadi. Keyin meni ham o'zlari bilan xorijga olib ketishdi. O'sha paytlar meni hozirgidek jur'atim yetmasdi qarshilik qilishga. Zubaydaga meni kut, men albatta qaytib kelaman deb ketvordim. Lekin afsuski qaytmadim. Demak, menga ota-onangiz qistov bilan uylangan ekansiz-da. Lola, men seni xafa qilmoqchi emasdim. Bu meni o'tmishim edi. Sen meni to'g'ri tushun. Lekin o'tmishim bir kun emas, bir kun kelib qarshimdan chiqishi xayolimga ham kelmagandi. Sen men uchun juda ham yaxshi rafiqasan. Har doim meni qarorlarimni qo'llab-quvvatlaysan. Hamma narsamiz bor. Mol, davlat. Shunaqangi dang'illama uchastkalar. Hamma narsamiz yeta ortar. Afsuski, afsus farzandimiz yo'q. Balki bu menga berilgan jazodir. Farzandimni tashlab ketganim uchun berilgan jazo. Unga hammasini ayting. Agar
sizi keçir olsa. Uyga olup gelin. Lola. Sen cüdem acayip insansan. Çünkü gelin için rahmat. Zübeyde. Zübeyde. Sen namuça bahtli ayolsan. Çünkü sen sevilgensen. Seni sevgen. Hazır. Voy. Assalomu alaykum. Haligi. Va alaykum assalom. Menga yana ozgina muddat bersangiz, hammasini qilib beraman. Faqat haligi men voy. Bilasanmi qizim? Men sen bilan gaplashgani keldim. Men oyingni yaxshi tanirdim. Oyimni? Keling. Rahmat. Qizim. Oying juda ham go'zal. Mehribon. Samimiy ayol edi. Oyim sizni o'lgan deb aytganlar. Nega oyimni tashlab ketdingiz? Qancha qiynalganliklarini bilasizmi? Meni yolg'iz o'zlari boqdilar. Mana shu uyni ham nechta joyda ishlab oldilar u. Meni kechir qizim. Men shunday qilishga majbur bo'ldim. Keyinroq men oyini izladim. Lekin biz ikkimiz yashagan uydan ko'chib ketgan ekan. Men sizni kechirmayman. Shuncha yil otamni o'lgan deb o'yladim. Bundan keyin ham shunday bo'lib qoladi. Bechora onam.
shu yerga yashirib qo'ygan ekan. Bilaman. Bir kun kelib bu xatni topib o'qiysan, bolam. Suratdagi inson seni otang bo'ladi. Ismi esa Erkin. U tirik. Biz bir-birimizni sevardik. Unda ayib yo'q. Ota-onasiga qarshi bora olmadi. Oxirgi marta surishtirganimda uni xorijga ketdi, uylandi deyishdi. Shundan keyin undan umidimni uzdim bolam. Agar seni borligingni bilganida boshi osmonlarga yetgan bo'lardi. Balki kun kelib u bilan uchrashib qolarsizlar. Qizim, nima bo'lganda ham undan hech qachon xafa bo'lmagin. Bu bizning sinovimizdir. Alo. Alo, Zeba. Qizim, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Men Lola Pes bo'laman. Tanidim. Qizim, keling endi. O'tgan ishlarni unutaylik. Dadangizni kechiring. Katta boshimni kichik qilib sizga qo'ng'iroq qilyapman, bolam. Lekin men ertaga dadangiz tug'ilgan kuni. Yo'q demasiz. Mashina jo'natsam, farzandlaringiz bilan birga kelsangiz, meni hamma narsam bor, lekin farzandim yo'q. Iltimos, keling, bizni uyda ham bolalarni kulgisi eshitilsin. Xo'p. Boramiz. Xo'p, kutaman, bolam. Hayotda shunaqasi ham bo'ladi. Birni ko'rib fikr qil, birni ko'rib shukr qil deyishgani bejiz emas. Hayotimizni shukronalikda yashab o'tsak, yaxshiliklar qilsak, hayot shunga yarasha javob qaytaraveradi. Salomat bo'linglar. Sizdan qolmaydi, bolam bechora tirmashib yurib ishlayapti-ya. Oyjoningni sog'indingmi, bolam? Ha. Sen ketaver. Meni hisobotlarim bor. Bugun topshirishim kerak. Mayli. Tushundim. Agar hisobchimiz yaxshi bo'lsalar, hammasi joyida bo'ladi. Nimaga ishlatdingiz? Oshqozonimga. Bo'ldimi? Ertindan qo'lingizda hamma ishlarni oladi. Sizga yengil bo'ladi, bolam. So.